Bismillahirrahmanirrahim. Bugun Sulosi Mujarrad 6-bob fa'ula yaf'ulu bobining misoliga misol o'rganamiz. Bu misol vovga misol vaquha yavquhu maslari vaqhatan vaqohatan vaquhatan tirnog'i qattiq bo'lmoq ma'nosida. Mozi fe'li vaquha keladi. Ma'nosi tirnog'i qattiq bo'ldi. Tuslanishi vaquha, vaquha, vaquhu, vaquhat, vaquhata, vaquhna, vaquhta, vaquhtuma, vaquhtum, vaquhti, vaquhtuma, vaquhtunna, vaquhtu, vaquhna. Ana endi shu fe'lni majhuli vuqiha keladi. Ma'nosi tirnog'i qattiq bo'lindi. Tuslanishi vuqiha, vuqiha, vuqihu, vuqihat, vuqihata, vuqihna. Vuqihta, vuqihtuma, vuqihtum, vuqihti, vuqihtuma, vuqihtunna, vuqihtu, vuqihna. Mozi tugadi.